OCN доход, siz bu yerda 6% to'laysiz. 300 000, оборот ingiz 300 000dan oshgandan keyin. Bu yerda hozirgi paytda ответ lar har xil, именно bir xil emas ответ lar. Chunki biz o'zimiz налог ga bordik, именно buxgalterga borib ko'rdik, javoblar rostdan har xil chiqyapti. Lekin hozir определенный to'xtam bor. Определенный to'xtam bu yerda OCN доход ishlagan paytimizda biz налог ni klient realizatsiya qilgan puldan to'laymiz deyishyapti ko'pchilik. Bu nima degani? Misol uchun, siz tovaringizni 2000 rublga sotayotgan bo'lsangiz, demak, sizga marketplace o'zining hisobidan СПП beradi, ya'ni скидка постоянного покупателя. Misol uchun, siz tovaringizni 2000 sotyapsiz, tovaringizni klient 1500ga olyapti. Bu yerda marketplace o'zini cho'ntagidan 500 rubl klient uchun скидка qilib berdi. Sizga o'sha 2000 o'tadi, klient 1500ga oldi. Demak, налог 1500ga to'lanadi. Bu ko'p holatlarda ko'pchilik tasdiqlayotgan bu holat. Senga hech kim qilib bermaydi nonushta. Foydasi bo'lmagan va bo'lmaydi nolishdan. Qo'rqma hayotda o'zingnikini olishdan. Qo'rqin bir umr bitta o'rinda qolishdan. Maktabda senga buni o'rgatishmaydi. Maktablar tayyorlamaydi lider. O'rta klass ishlaydi va doim deydi. Ular doim berganini yeydi.